Isro va Mi'roj kechasini bayram qilish ham ko'pchilik musulmonlarni dinlariga yaqinlashtirish maqsadida islom millatining keyingi davridagi yetakchi olimlari va rahbarlari tomonidan joriy qilingan. Isro so'zi lug'atda kechaning bir qismida sayr qilish, yurishni anglatadi. Shariatda esa Alloh taoloning kechalaridan birida Hazrati Muhammad sallallohu alayhi va sallamni Masjidul Haromdan Masjidul Aqsoga sayr qildirishiga Isro deyiladi. Yana shuni ham ta'kidlab aytish lozimki, Isro hodisasi tush emas, ruhiy safar ham emas, balki payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ham jasadlari ham ruhlari ila qilgan safarlaridir. Agar tush yoki ruhiy safar bo'lsa, bu voqeaning mo'jizaligi qolmas edi. Oyat karimada bandasini deb ta'kidlanishi ham Isro hodisasining ham jasad, ham ruh bilan bo'lganini ko'rsatadi. Agar faqat ruh bilan bo'lganida bandasining ruhini degan bo'lar edi. Mi'roj so'zi lug'atda yuqoriga ko'tarilish degan ma'noni anglatadi. Shariatda esa Muhammad sallallohu alayhi va sallamning Baytul Maqdisdan Sidratul Muntahaga, Allohning huzuriga ko'tarilishlariga Mi'roj deyiladi. Muhaddislar rivoyat qilishlaricha, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam xubton namozidan so'ng Ummuhani binti Abu Talibning uyida uxlab yotganlarida Isro hodisasi boshlanadi. O'sha kechasi Buroq nomli hayvonga minib Baytul Maqdisga bordilar. So'ngra u yerdagi katta harsang tosh ustida turganlarida Mi'rojga ko'tarildilar. Hozirda o'sha tosh ustiga qubba, gumbaz qurilgan. Mi'rojda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bilan Jabroil alayhissalom ham birga bo'ldilar. Har bir osmonga yetganida u kishi eshikni ochishni so'rar edilar. Qo'riqchi farishtalar kim deb so'rashar edi. U kishi Jabroil deb javob berar edilar. Ular yoningdagi kim deb so'rashadi. Jabroil alayhissalom Muhammad desalar, ular shundaymi? U payg'ambar etib yuborildimi deya eshikni ochib so'rashar edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam har bir osmonda bir payg'ambar va ko'plab farishtalar ila ko'rishdilar. Shuningdek jannat va jahannamning holatini ko'rdilar. Sidratul Muntahoga o'tib, Allohning malakut olamidagi ko'pgina ajoyibotlarini ko'rdilar. O'shanda 5 vaqt namoz farz qilindi. So'ngra ortga qaytdilar. Isro va Mi'roj orqali Alloh taolo Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning oddiy yo'lboshchi emas, balki anbiyolar jamoasining a'zosi ekanlarini e'lon qildi. U kishining ba'zi davlat yoki ba'zi xalq ravnaqi uchun kurashadigan shunchaki bir boshliq emas, balki samoviy ta'limot orqali butun dunyoni ikki olam saodatiga boshlovchi oxirgi payg'ambar Xotimul Anbiyo ekanlarini e'lon qildi. Isro va Mi'roj Nabiy sallallohu alayhi va sallamning mahzunlikdan chiqishlari uchun turtki bo'ldi. U zot bu hodisadan keyin o'zlarini tamoman boshqacha tuta boshladilar. Shuning uchun ham bu hodisa musulmon ummati tarixidagi doimo eslanib turilishi kerak bo'lgan ulkan hodisa hisoblanadi va hozirgi davr musulmonlari tomonidan alohida bayram qilinadi.